Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Bugungi darsda sizlarga 2025-yildagi odam qo'shish usulini, ya'ni effekt beradigan guruhimizni 20 ming, 30 ming, 40 ming, 100 mingga ham olib chiqsalaringiz bo'ladi. Videoni o'tkazmasdan ko'rsalaringiz, hammasini noldan biz tushuntirib o'tamiz. Bizga Telegram guruhimizga maqsadli auditoriya qo'shishimiz uchun ikkita dastur kerak bo'ladi. Mana shu dasturlar. Birinchisi odam qo'shadigan marketing bizning dasturimiz hisoblanadi. Ikkinchisi esa shu dasturni ishlatib beradigan qo'shimcha dastur hisoblanadi. Buni biz telefonimizga yuklab olamiz. Ushbu dasturlarni qayerdan olishni sizlarga video davomida tushuntirib o'taman. O'tkazmasdan ko'rsalaringiz. Ushbu dasturlarni biz telefonimizga yuklab olganimizdan keyin buni nastroyka qilishimiz kerak bo'ladi. Nastroyka qilganimizdan keyin biz doimiy foydalanib yursak bo'ladi. Nima uchun biz aynan shu dasturlar orqali odam qo'shishimiz kerak? Chunki hozirda eng effekt berib turadigan va aytib o'tganimdek 20 mingta, 30 mingta ham qo'shsa bo'ladigan dasturlar hisoblanadi. Ushbu dasturni biz 2-3 yildan buyon foydalanib kelamiz va hozirgacha yaxshi effekt berganligi uchun shu dasturni sizlarga men ko'rsatib bermoqchiman. Aynan shu dasturlardan foydalanishimiz kerak. Sababi ushbu dasturlar sinovdan o'tgan, ya'ni 2-3 yildan buyon foydalanib kelingan, yaxshi effekt berganligi uchun va bundan yaxshi dasturlar chiqmaganligi uchun biz hali ham shu dasturlardan foydalanib kelamiz. Va shu dasturlar orqali biz guruhlarni 50 ming, 100 mingga olib chiqqanmiz va sizlarga ham hozir bitta guruhga shu dasturlar orqali 1000 ta a'zo qo'shib ko'rsatib ham beramiz. Sizlar ham ko'rib, tushunib, dasturimizni o'rgansalaringiz bo'ladi. Yana bitta qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Aynan shu dasturlar orqali qo'shishni, chunki chet elliklar har xil dasturlari yokida o'zimizni Telegram turlaridan foydalanmoqchi bo'lsangiz, hozirda Telegram turlaridan a'zo qo'shib bo'lmaydi guruhlarga, ya'ni yopib qo'ygan. Ushbu dastur orqali esa sizlar bemalol qo'shsalaringiz bo'ladi Telegram qoidasi bo'yicha. Endi chet elliklar dasturlarini ko'pchilik YouTube'da shunaqa videolar ko'payib ketgan. Pulga 100 ming so'm, 200 ming so'mga shunaqa odam qo'shadigan kodlarni sotishadi, lekin ular effekti bo'lmaydi. Umuman natijasi nolga teng dasturlar, chunki ular Hindiston uchun, Amerika uchun chiqarilgan dasturlar hisoblanadi. O'zi asosan hindistonliklar olib chiqadi shu dasturlarni, o'zbekistonliklar uni kodini sotadi. Lekin Hindistonni IP manzili bilan biz O'zbekiston IP manzillari to'g'ri kelmaganligi uchun akkauntlar ban qilib tashlaydi va dasturdan deyarli effekt ola olmaysizlar. Effekt olish uchun nimalar qilish kerak? Guruhimizni yaxshi rivojlantirish uchun a'zolarni sifatli qilib nimalarga e'tibor berish kerak? Hammasini tushuntirib o'taman. Birinchi navbatda biz dasturimizni telefonimizga yuklab olamiz. Hozirda biz dasturimizni telefonimizga yuklab olganmiz. Kirib ko'rishimiz mumkin. Ushbu baza degan dasturni yuklab olsalaringiz, sizlar ham ushbu holatda ko'rinadi dasturga kirganlaringizda. Bu dastur menyusi hisoblanadi. Buni ko'pchilik Play Marketdan oladi. Yo'q, Play Marketdan olingani ishlamaydi. Biz bekorga ko'rsatmaymiz. Agar biz ham Play Market o'zidan yuklab olardik, agar Play Marketdagi ishlaganda. Buni hozir birinchi turish shunaqa bo'ladi. Ustanovka qilib, nastroykalarni hammasini qilib, ya'ni marketing fayllari bog'laganimizdan keyin dasturimiz ushbu holatda ko'rinadi. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda dastur egasi o'zimiz va bu O'zbekistonga tushadi. Bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Hech qanaqa zarari yo'q va aytib o'tganimdek, o'zimiz ham 2-3 yildan buyon bitta dasturni ishlatib, qanaqadir yangi versiyalar chiqarib sizlarga sotmaymiz, qayta-qayta. Bitta telefonlaringizga o'rnatganlaringizdan keyin o'chirib tashlamasalaringiz, bemalol 2-3 yillab ham ishlatib yursalaringiz bo'ladi bitta telefonda. Hozir ushbu dastur orqali odam qo'shib ko'rsatib beramiz. Ko'rsatganda ham 100 ta yoki 50 ta odam qo'shib ko'rsatmaymiz. Shu 1000 tadan oshiq qilib ko'rsatamiz. Sababi 50 ta, 20 ta odamni mana bu aytib o'tgan yomonlagan dasturlarim ham, ya'ni chet el dasturlari ham qo'shadi. Telegram turlari ham 10-15 ta odamni eplab qo'shib olsalaringiz bo'ladi. Bu dastur nima uchun kerak? Shu 1000 ta ko'proq odam qo'shish uchun kerak. Xo'p, endi dasturimizda odam qo'shish bo'limiga o'tib, sizlarga hozir qo'shadigan guruhlarimizni ham ko'rsatamiz. Hozirda men ushbu guruhga qo'shmoqchiman. Bu guruhda 3280 ta a'zo bor va biz ushbu guruhlardan a'zolarni ko'chirmoqchimiz. A'zolar ko'chirmoqchi bo'lgan guruhlarimizda a'zolar soni, ya'ni a'zolar ko'rinib turgan bo'lishi kerak. Shunaqa. Hozir bu guruhning silkasini olamiz, ya'ni bu guruhdan biz a'zolarni olamiz va dasturimizga kirib, bu yerga qo'yamiz va nechta hisob qo'shmoqchisiz deb bu yerga yozamiz va 0 yozib, endi qo'shmoqchi bo'lgan guruhimiz silkasini kiritamiz.
va enterni bosamiz. 0 yozib, bu yerga enterni bossanglar, dasturimiz ishlashni boshlaydi. Biz guruhga kirib ham a'zolar qo'shila turganini kuzatib tursanglar bo'ladi. Dastur ishlash holati mana shu holatda bo'ladi. Biz hozir guruhga ham kirib ko'ramiz. Guruhga kirib ko'rsanglar, a'zolar qo'shilishni boshlagan. Shunaqa qilib, hozir sizlarga 1000 ta a'zoni qo'shib bo'lgunimizcha jarayonni ko'rsatib beramiz. Bu yerda biz hamma nastroykalarni qilib qo'yganligimiz uchun bemalol hozir kutib tursak ham bo'ladi yokida boshqa telefonda ishlarimizni qilib tursak ham bo'ladi. Bu o'zi avtomatik dastur ishlab qo'shib turaveradi. Telegram qoidalari haqida qisqacha tushuncha berib o'tib ketaman. Telegram qoidasi bo'yicha O'zbekistonda har bir akkauntdan hozirda 10 tadan a'zo qo'shilyapti. Ushbu dasturga akkaunt ulab ishlatasizlar. Ya'ni sizlar 5-6 ta akkaunt ulab ishlatsalaringiz ham bo'ladi. Ko'proq akkaunt ulab ham ishlatsalaringiz bo'ladi. Qancha ko'proq akkaunt ulab ishlatsalaringiz, shuncha ko'proq odam qo'shasizlar. Lekin o'rganishda boshlanishiga 3-4 ta akkaunt bilan ham bemalol o'rgansa bo'ladi. O'rganib olganlaringizdan keyin sekin-sekin akkauntlaringizni ko'paytirib, kuniga 1000 tadan qo'shadigan darajaga chiqsalaringiz va guruhlaringizga kuniga 1000 tadan odam qo'shsalaringiz, 3 oyda 90 ming ta, 100 ming ta a'zo qo'shasizlar va 100 ming ta sizlar guruhlaringizda odam qilganlaringizdan keyin o'zi 50 mingtalik qilgan guruhdagi a'zolardan ham zo'r natijalar keladi. Bemalol dastur o'rganib, odam qo'shadigan darajaga chiqib olsalaringiz bo'ladi. Ushbu dastur pulli hisoblanadi. Bitta dastur sotilmaydi sizlarga. Biz 3 yillik tajribalarimizdan kelib chiqib sizlarga qo'llab-quvvatlash qilinib, shu Telegram marketing bo'yicha, ya'ni Telegramda guruh yuritasizlarmi, kanal yuritasizlarmi, to'g'ri yuritish o'rgatiladi. Qanaqaki hozirda guruhlar ba'zilari spamga tushadi yokida har xil shu aytayotganimda 100 ming so'm, 200 ming so'mlik sotadiganlar asosan dastur tashlab, bitta videoni tashlaydi-da, shundan ko'rib oling deyishadi. Bizda unaqa emas. Misol bizdan olganlaringizdan keyin yopiq guruhda video chat orqali siz dastur telefoningizga o'rnatib beriladi va doimiy qo'llab-quvvatlash qilinib, sizlarga yo'l yo'riq ko'rsatiladi. Juda ham o'quvchilarimiz ko'p bizdan dastur olishib, o'rganishib, natijaga chiqqan. Hammasini ham joylavermaymiz, sababi o'zlari ham xohlashmaydi. Nima uchun men sifatsiz bilimlardan qochinglar deyapman? Chunki bizga ko'pchilik yozishyapti oxirgi paytlari, "Men bu meni 200 ming so'm pulimni olib aldab ketdi, menga hech narsa o'rgatmadi, bitta video tashab qo'ydi" degan gaplar juda ham ko'p bo'lyapti. Shuning uchun men sizlarga ogohlantirib qo'yapman. Har doim ham misol ko'rgan narsalaringizga emas, natijalarga ham qarab turinglar. U gap hamma ham gapirishi bilan, misol uchun men ham gapirishi bilaman. Agar uni qila olmasam, demak men yolg'onchiman. Shuning uchun men sizlarga hozir 1000 ta qo'shib ko'rsataman deb quruq gapda emas, shu amalda ham ko'rsatib bermoqchiman. Hozir guruhimizga kiramiz. Guruhimizga kirsanglar, a'zolar ko'payyapti. Dastur video davomiyligi uzayib ketmasligi uchun men to'xtatib olaman. Sababi video 1 soat, 1,5 soat bo'lib ketib qolish ehtimoli bor agar to'xtatmasdan olsam. Hozirda guruhimizda a'zolari ko'rishimiz mumkin. 3700 tadan o'tdi. Biz 3200 ta atrofida guruhga a'zo qo'shishni boshlagandik. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. 500 ga yaqin a'zo qo'shildi va yana qo'shilishi davom etyapti. Hozirda dasturimizga kirib ham ko'ramiz. Dasturni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ushbu akkaunt egasi bularni shu guruhga qo'shyapti. Mana shu tug'ilgan kun tabrik degan guruhga. Shunday qilib ma'lumotlarni ko'rsatib beradi. Dasturimizni o'rganmoqchi bo'lsalaringiz, bemalol bizga murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Bizning Telegram kanalimiz ham bor. Hozirda kirib ko'rsataman. Telegram marketing kanalimizda dasturimiz to'g'risida ma'lumotlar berib boramiz va xizmatlarimiz haqida ma'lumotlar berib, bajarilgan xizmatlar, o'quvchilarimiz natijalarini joylab boramiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu kanalni ham bemalol kuzatib chiqsalaringiz bo'ladi. Dasturimizni o'rganib, sizlar ham guruhlaringizni rivojlantirmoqchi bo'lsalaringiz, bemalol bizga murojaat qilib o'rganishlaringiz mumkin. Dastur o'rgatishdan tashqari bizda Telegram guruhlariga jonli auditoriya qo'shib berish xizmati ham bor. Maqsadli guruhlardan, ya'ni o'zlaringiz aytgan guruhlardan ham olib bera olamiz. Biz bemalol murojaat qilib xizmatlarimizdan foydalansalaringiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, dasturimiz yaxshi ishlayapti. Sizlar ham Android telefonlaringizga yokida kompyuterlaringizga o'rnatsalaringiz bo'ladi. iPhone telefonlar bo'lmaydi, chunki bu Android nimasiga tushadi. Dastur Android tizimida ishlaydi. Video davomiyligi uzayib ketmasligi uchun men videoni to'xtatib olyapman. Hozirda ko'rishimiz mumkin, a'zolar 4230 tadan o'tdi. Biz 3200 ta atrofida boshlagan edik. 1000 tadan oshiqroq qo'shyapmiz. Sizlar ham dasturimizni o'rganib, mana shunaqa kuniga 1000 ta qo'shadigan darajaga chiqib, bemalol guruhlaringizni, a'zolarini ko'paytirib, sotuvlaringizni ham oshirsalaringiz bo'ladi.
Agar dasturda o'rganmoqchi bo'lsalaringiz, bizga bemalol murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Bundan tashqari, aytib o'tganimdek xizmatlarimiz ham bor. Agar sizlarga qo'shish xizmati yoki guruhlaringiz auditoriyasini ko'paytirish xizmati kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Video tagida Telegram kanalimiz, manzillarimizni qo'yib qo'yaman. Natija va sifatni qadrlovchilar uchun bemalol xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bizga murojaat qilib, o'zlaringizni shu Telegramdagi ishlaringizni bemalol rivojlantirsalaringiz bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Dasturimizga ham kirib ko'rsatamizda. Hozir qo'shyapti, buni to'xtatamiz. Minutga yetadi.